Assalomu alaykum. Surxon sport kanalining ashaddiy muxlislari do'stlar. Sizlarga anchadan buyog'iga e'lon qilib kelyapmiz. 10-noyabr kuni Dino tumanida juda katta kurash bor deb, xosh kurash bo'ladigan maydonga keldik. Maydonni tekislash ishlari olib borilyapti. Xudo xolasa butun respublika Tojikiston, Qirg'iziston, Turkmanistondan polvonlar keladi. Nasib xudo xolasa, hozir sizlarga maydonimizni bir ko'rsatamiz. Mana shu maydonimizga kurashimiz bo'lib o'tadi. 10-noyabr kuni mana shu joylarimiz tekislandi. Bu faqat odamlar uchun. Mana kurash bo'ladigan maydonimiz pastlikka bo'ladi. Xudo xolasa. Mana bu yerlarda ham xudo xolasa jarliklari tekislanib, tribuna bo'linadi. 3 qator odamlar o'tiriladigan bo'ladi. Mana maydonimiz tekislandi, shuncha joy. Mana hozir Zokir aka, Zokir polvon ko'rsatyapti ishchilarga. Mana bu tomonlarga mana shu mehmonlarimizning avtomobillar qo'yiladigan joylar. Mana ikkita ekskavator deymiz, mana bu traktorimiz ishlayapti, tekislayapti hozir hamma tomonda. Mana shu yerlarni ham hozir to'ldirib tekislaymizda. Xudo xolasa kurashimiz mana shu maydonga bo'ladi. Manzil Duyno tumani avtosalonning orqasi. Mana ko'pkari chopiladigan joy. Mana shu yerlarni hamma jing'illarni tekislab ko'pkari kurashimiz mana shu yerga bo'ladi. Ko'pkarlar qoldiriladi. O'nigacha ko'pkari bo'lmaydi bu yerga, xudo xolasa. Mana bu yerlar tepaliklar xalqimiz o'tiradigan joy qilinadi mana shu yerga. Mana shunday o'tiradigan joy qilinib, kurash mana pastga bo'ladi, tomosha qilaveradi. Nar tomonlarga ham aylanasiga stol qo'yilib, xalqimiz o'tirib tomosha qiladi, xudo xolasa. 20 ta tuya, 20 ta ot, 20 ta ho'kiz aytilgan, 200 million so'm pul qo'yiladi deb aytilgan. Bu faqat shu bir kishi qo'yilayotgan zoti, yana qo'shimcha xudo xolasa qo'yiladi zotlar. Kelaverasizlar mana shu yerga. Hozir mana Zokir akamiz ham o'zi ozgina tushunchasini aytib o'tadi, tushuntirib. Xudo xolasa polvonlarimiz keladi. Assalomu alaykum Zokir aka, bir tushuntirib bersangiz. Assalomu alaykum kurash muxlislari. Xudo xolasa mana sizlarni bir mazza qilib kurashmi, mana ko'pkarimi, nima bo'lsa ham tomosha qilishlaring uchun biz xalq uchun sharoit qilyapmiz. Mana shu yerda xudo xolasa polvonlarimiz kurashadi. Mana aka shu kelgan muxlislarga ham sharoit qilyapmiz. Mana bu yoqda mashinalarni qo'yadi. Xohlasa agar polvonlar ajriqqa kurashaman desa, bu yoqqa polvonlarni kurashtiramiz, bu yoqqa mashinalarni qo'yamiz. Bu tomonga. Nasib bo'lsa kelaveringizlar. Har bir kelgan polvonni quruq qo'ymaymiz. Hammaga adolona xudo xolasa ish oboramiz. Nasib bo'lsa zo'r to'ylar bo'ladi, to'ylarga ko'rishaylik. Hammalaringga omad. Nasib bo'lsa musofirdagilar ham duo qilib turinglar, shu kurashimiz zo'r o'tsin. Musofirdi chunki duosi o'tadi. Shunday. Sog' bo'linglar. Mana shu bo'linglar, Deynovni mehmoni bo'lib ketinglar. Nasib. Mana shu qo'yilayotgan zotlarimiz realni, to'g'rimi? Realni. Undaqa bizga aytilgan zotni aytdi-ku, xudo xohlasa polvon kelsa yana bir baror undan ko'p zot qo'yamiz. Shu aytilgan zotdan tashqari. Nasib, xudo xohlasa. Aytilgan zotdan tashqari ham kelgan mehmonni qo'liga yo'l pulini berib hiç kimni quruq qaytarmaymiz, xudo xolasa. Inshaalloh o'sha kunlarga yetaylik, o'sha kunlar nasib bo'lsa bizga ham xudo kunimizni bersin. Kelinglar kurashni bir tomosha qilib mazza qilib ketinglar, duo qilib. Nasib, nasib Tojikiston chetga nima davlatlardan ham keladi polvonlarimiz. Xudo xolasa O'rta Osiyodan hamma polvonni aytganmiz. Inshaalloh Tojikiston 100% keladi. Endi Qozog'istondan ham polvon aytganmiz, Qirg'izistondan aytganmiz, xudo xolasa keladi. Lekin Tojikiston 100% tarkibi bilan keladi. Keladi, hammasi. Inshaalloh. Do'stlar, mana shu qo'yiladigan zotlarimiz realni, bu hozircha shu qo'yiladigan zotlar, undan tashqari ham zotlar qo'yiladi, nasib xudo xolasa. Shunday. Barcha polvonlarimizni, muxlislarimizni taklif etamiz, xudo xolasa 2 kun 3 kunning ichiga mana shu kurashimizning zotlarini e'tiborlaringizga taqdim etamiz, bir chiqarib o'zim chiroyli qilib YouTube kanalimizga qo'yamiz, nasib xudo xolasa. Shunday, to'y yegani o'zini zotlarini 2 kunda chiqaramiz. Endi mehmon keldi, u buni biz mehmon keldiga umid qilmaymiz, xudo xolasa. Biz o'zimiz shu ehson deb ana o'qiganmiz, xudo xolasa Allohning o'zi rozi bo'lsin. Shu mana yetim bachalarimiz bor, 50 ta sunnat to'yimiz bor, shuni o'tkazib, kurashini shaqa o'tkazamiz. Xudo xolasa davlatimiz rahbarlari ham hammasi viloyatimiz rahbarlari keladi, mana shu yerda bosh bo'lib turib katta kurash o'tkazamiz. Nasib xudo xolasa. Bu kurashimizga yana bitta narsa, shuncha zot beryapti, yetim esirlarga berish kerak deyotgan aka-ukalarimizga
Bu ihson qilinyapti o'zi. 50 ta bolaning sunnat to'yi. Bundan tashqari ham boshqa ihsonlar bo'linyapti, to'g'rimi aka? Shunday. Bu ihson bo'lyapti. Bu kurashdan tashqari yetim yesirlarga ihson qilingandan tashqari qilinyapti bu kurashimiz. Shunday. Mana o'sha narsani inobatga olib qo'yasizlar. O'shani ham Marat o'zing borib ihson qilingan narsalarni ham ko'rasizlar. Xudo xolasa xuddi o'zini farzandiday ihson qilinib to'y qilib beriladi. Nasib, xudo xolasa. Ha, xudo xolasa. Xuddi o'zimizni farzandimizni to'y qanday bo'lgan bo'lsa, shu yetimlarni ham to'yi xudo xolasa shunday bo'ladi. Nasib. Nasib bo'lsa, yetim endi xudo xolasa savob bo'lsin deb xudo mana shuncha narsani berib turibdi. Nasib bo'lsa biz chiroyli bir yildi duosini olib, mana yurtimizda tinchligi uchun mana shunday to'y qilib, mana shunday bayram qilib beryapmiz. Nasib. Yetimlar ham hech kimdan kam emas. Xudo xolasa O'zbekistonimizda xalqimizda boylar ko'p. Mana shunday mana biz boshlab beryapmiz. Bizdan oldin ham bo'lgan, xudo xolasa bizdan keyin ham bo'ladi. Yana davomiy bo'lsin bu narsa. Davomiy bo'lsin. Boylarimiz saxiy boylarimiz ko'paysin. Shunday. Bu ihson qilishdan to'xtamaylik aka-ukalar. Keyin yana yana bitta narsa, bu ihson kartalarimiz yo'q. Mendan ko'pchilik so'rayapti Zokir aka, karta tashlanglar, biz pul tashlaylik deyapti. Yo'q, undaqa narsa yo'q. O'sha ihson degan joyini xudo xolasa biz o'zimiz qilyapmiz. Hech nima kamchiligimiz yo'q. Kimdir nimadir niyati bo'lsa, endi u o'zi biladi. Shunday. Nasib bo'lsa uni o'zi biladi. Mana shu tashning boshiga kelib turib, nimadir qilaman deganda uni o'zi biladi. Hech kimga bu majburiy emas. Shunday. Uni o'zi, xudo xolasa shu o'zimiz qilyapmiz buni. Shunday aka-ukalar, xullas mana shu kurashimiz. Bu ihson qilinayotgan to'y bolalarimizdan tashqari negativ yozadiganlarga aytib qo'yapmiz bu narsani. Ko'pchilik shu ihson qilsak, shu yetim yesirlarga bersak qanday bo'ladi deganlarga mana shu tushunchani aytib o'tyapmiz. Yetim yesirlarga qilganimizdan tashqari bu kurash bo'lyapti akalar. Shunday. Xullas, barcha polvonlarni muxlislari bir kuni Dino tumanida kutib qolamiz. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Tez kunlarda zotlarni ham chiqarib qo'yamiz. Rahmat hammalaringizga.